Hamma bu narsani juda ham yaxshi biladi. Anime ko'rayotganingizda agar ovoz rasvo bo'lsa, hissiyotlar u yoqda tursin, nima ko'rayotganingizni ham tushunmaysiz. Animelarni sifatli o'zbek tilida tomosha qilishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, anibla.uz platformasiga tashrif buyurishingiz mumkin. Bu yerda animelarni sifatli kadrlarda va eng muhimi o'zbek ovozlarida tomosha qilasiz. Barcha ma'lumotlar video ostida bo'ladi. Siz ko'rayotgan shu tasvirlar salkam 120 yil oldin yaratilgan, chunki bu dunyodagi birinchi multfilm Fantasmagoria. Lekin shundan beri dunyo to'xtab qolgani yo'q. Bir asr ichida animatsion film yo'nalishi katta inqiloblarni boshdan kechirdi. 1940-yillar Disneyning oltin davri. 1995-yil 3D multfilm yaratildi va 21-asr dunyo anime ko'rishni boshladi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu multfilmlar olamida O'zbekiston nima qildi? Men sizlarga top 10 ta eng zo'r o'zbek multfilmlari haqida gapirib beraman. Video oxirida esa O'zbekistonning dunyo darajasidagi multfilmlar yaratish haqida suhbatlashamiz. Video eksklyuziv bo'lishi uchun eng noyob va eng sirli multfilmdan boshlashga qaror qildim. Meshkopning baxti. Umrining yosh va navqiron davrlarini o'tkazayotgan Meshkop Buxoro ko'chalarida suv sotib tirikchilik qilardi. Shuning uchun ham hamma uni Meshkop deb chaqirishadi. Film davomida Meshkopga omad kulib boqadi. Endi u hech qachon och qolmaydi. Lekin hammamiz bilamiz, inson hech qachon kuch-qudrat va boylikdan qoniqmaydi. Jaydari qilib aytganda, Meshkop kibrlanib ketadi va o'zining kambag'al hayotini unutib qo'yadi. Meshkopning bunday xasis odamga aylanganligi uchun uning barcha boyliklari va boyligining sababchisi sehrli xaltacha yo'q bo'lib ketadi. Qarib qolgan Meshkop yana Buxoro ko'chalarida suv sota boshlaydi. Eng yomoni bilasizlarmi nima? Yana bir darvish sayohatchi unga imkon berib barcha dardlarga davo dori sirini aytadi. Saxiy va mehribon Meshkop esa yana kibrga berilib, oxir-oqibat bir chaqaga zor holatda qolib ketadi. Bolaligimda juda ham asabbuzar multfilmdek tuyulgandi. Montaj vaqti ko'rganimda ham aks-sadoli ovozlari va bo'rtirilgan sodda syujeti yoqmadi. Lekin berilayotgan meseji unchalik ham yomon emas. Yon qani. Yon. Navbatdagi multfilmimiz O'zbekistonda horror janrini boshlab bergan. Yanchar quyon. Qorong'u va qo'rqinchli kechalarning birida Farg'ona bo'risi obdan uyiga qaytadi va o'lja sifatida olib kelgan vaysaq quyonchasini devorga qoqib qo'yadi. Bo'rivoy hozir uxlab, uni ertalab yeyishni niyat qilgandi. Biroq quyoncha kechasi bilan bo'riga tinchlik bermaydi va "Mani hozirroq yeb qo'y" deb iltijo qiladi. Buning sababi vaysaq quyonni Godzilla kattaligidagi dahshatli yanchar quyon tashqarida qidirib yurgandi. Quyoncha yanchar quyonga shunaqangi ta'rif beradiki, o'rmon vo'rzakoni bo'lgan bo'ri ham undan qo'rqa boshlaydi. Natijada bo'ri qo'rqib, quyonchani tashqaridagi yanchar quyonga topshirib yuboradi. Keyinchalik buni tushunib yetganman, aslida yanchar quyon mavjud bo'lmagan. Bu shunchaki vaysaq quyonning bo'ri changalidan qutulish uchun tuzgan rejasi bo'lgan. Lekin bu quyon shunchalik dahshatli ovozda bu maxluqni ta'riflab beradiki, rostdan ham qo'rquvni his qilasiz. Zumrad va qimmat. Bu ertakka asoslanib bir necha multfilmlar, novellalar va komedik videoroliklar yaratilgan. Tabiiyki, barchasini syujeti bir xil. Go'zal, mehnatkash va mehribon Zumrad opasi Qimmat bilan yashaydi. Kunlardan bir kun Zumradni o'rmonga adashtirib kelishadi. O'rmondan uni sehrgar kampir topadi. Unga bir sandiq pul beradi va uyiga teleportatsiya qilib qo'yadi va hokazo va hokazo. Yo, to'liq aytib beraymi? Yo'q-ku, shu. Bu multfilm 6 yoshdan kichik bo'lgan tomoshabinlar uchun ishlab chiqarilgan, lekin shunga qaramay, syujetni kuchaytirish orqali ancha katta yoshdagilar uchun mo'ljallangan film qilsa ham bo'lardi. Bugungi video o'zgacha bo'ladi. Kutib oling, bizda mehmon bor. Hammaga salom, men qo'shningiz Fantastik Uzman va navbatdagi multfilm Zo'raki folbin. Kambag'algina hayotida qornim och, qulog'im tinch deb yashab yurgan qariyani xotini o'z holiga qo'ymaydi. Erining qo'liga bitta kitob va tasbeh tutqazib, folbinni qiling deb bozorga haydaydi. Yigit kishining omadi bilan o'ynash bo'lmaydi deyishganidek, bizning soxta folbinimizning har qanday ochgan foli to'g'ri chiqardi. Shundan so'ng barcha uni eng kuchli folbin deb shaharda gap tarqatadi. Bu gap so'zlar va nihoyat qirolga ham yetib boradi. Qirol bizning soxta folbinimizga yo'qolgan xazinani topishni topshiradi. Bu multfilm 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Syujeti soddagina va 12 yoshgacha bo'lganlarga yoqadi deb o'ylayman. Biroq grafikasi 20-asr uslubida, shuning uchun anchagina g'alati ko'rinadi. Lekin baribir bu multfilmda haqiqiy oddiy xalqning qiziqarli hayoti va o'zbekona hangomakashlik bilinib turibdi. Masalan, daryo bo'yiga. Aytolmas.
Avtosarguzashtlar bu 2019-yil Astra animatsion studio tomonidan yaratilgan multserial. Biroz aniqlashtirib ketsam, Astra bu O'zbekistondagi multfilm yaratuvchi studiya hisoblanadi. Bu uchun alohida respekt. Multfilm voqealari faqat mashinalar mavjud bo'lgan olamda sodir bo'ladi. Soddaroq qilib aytsam, bu mashinalar animatsion filmining uzun market versiyasiga o'xshaydi. Qiziq jihati shundaki, biz ekranda Matiz, Spark, Captiva shu kabi boshqa o'zbek mashinalarini ko'ramiz. Bu olamda har bir mashinaning o'z obrazi, o'z xarakteri bor. Misol uchun Captiva taxminan 25 yoshli kachok, bashang kiyinib yuradigan yigit. Damas esa chapana, so'zga usta va jaydari bola. Multfilm 3 o'lchamli grafikada yaratilgan. Menimcha grafika borasida ancha-muncha o'zbek multfilmlaridan ko'ra yaxshiroq deb hisoblanadi. Bizni navbatdagi mehmonimiz, marhamat kutib oling. Yana bir bor salom. Men ham qo'shningiz bo'laman va meni Kinotayn deyishadi. 5-o'rinda Shiroq multfilmi. To'g'ri, eshitilishidan Shrek bilan adashtirish mumkin, lekin bu multfilm bahaybat yashil ork haqida emas. Aksincha, oddiy cho'ponning o'z yurti uchun mardlarcha qilgan jasorati haqida. Dushman yurtga bostirib kelgan vaqtda barcha bahodirlar yelkama-yelka turib jang qilishadi. Dushman qo'shinlariga Doro bir ismli qudratli sarkarda boshchilik qiladi. Ularning maqsadi butun shaharni talon-taroj qilish edi. Shunda Shiroq ismli cho'pon erkak kuch ishlatmasdan dushmanni yengish yo'lini topadi. U ayyorlik ishlatgan holda dushmanlarga orqa darvozani ko'rsataman deb ularni uzoq, borsa kelmas joyga olib boradi. Uning maqsadi Doro bir qo'shinlarni o'sha yerda qirilib ketishi edi. Lekin bu holatda Shiroqning o'zi ham hayotdan ko'z yumadi. Multfilm voqealari milodiy 2-asrda sodir bo'ladi. Ammo haqiqiy hayotda Doro bir haqida ham, Shiroq haqida ham rasmiy ma'lumotlar yo'q. Bularning barchasi shunchaki to'qima yoki boshqa shaxslardan o'xshatma personaj sifatida bo'lishi mumkin. Lekin multfilmning syujeti boshqalariga qaraganda ancha qiziqarli va dramatik tus oladi. Navbatdagi multfilmimiz ham ancha qo'rqinchli va vahimaliroq. Saxiy shahzoda. Qachonlardir qirol o'g'il ko'rdim deb xalqqa osh beradi va uning o'g'li o'sib ulg'ayadi. Ammo shahzoda qirollik ishlarga ham, qilichbozlikka ham qiziqmaydi. Chunki u, to'g'riroq qilib aytganda, shezala. yarim tunda shahzoda oyning aksidagi Malika bilan suhbat quradi va Malika uzoq-uzoqlarda uni kutayotganini eshitib, uni qutqarish uchun yo'lga chiqadi. Sayohati davomida xushchaqchaq qariya bilan tanishib qoladi. Ular birgalikda Malikani qutqarishga qaror qilishadi. Lekin yetib borishganda ayon bo'ladiki, Malika aslida yovuz maxluq bo'lganligi. Malika ko'rinishda ko'plab yigitlarni kompot qilib, keyin ularni yeb qo'ygan. Qariya sehr orqali maxluqni yengadi va haqiqiy Malikani ozod qilishadi. Kimdir vahima qilyapsan deyishi mumkin, lekin maxluq va qahramonlarimiz jang qilgan sahna juda ham vahimali edi. Bilasizlarmi, men video tayyorlash davomida 30 tadan ortiq o'zbekcha multfilmlarni topdim. Agar siz ham juda ham ko'p multfilmlarni bilsangiz, hammasini izohlarda yozib qoldiring. Alpomish. O'zbek xalqi har qanday zabardast, baquvvat yigitni alpomishdek deb ta'riflashadi. Misol uchun Ruslan Nuriddinov, Bahodir Jalolov yoki Sher, mag'rurlik gunohi Eskanor. Chunki alpomish xalq og'zaki ijodi orqali yengilmas jangchi, bir qo'li bilan tog'larni parchalab tashlay oladigan darajada kuchli yigit sifatida tasvirlanadi. Ayniqsa multfilmda uning hikoyasi juda chiroyli va qiziqarli qilib tasvirlashgan. To'g'ri, multfilm haqiqiy alpomish dostonidan ko'p bora chetga chiqadi, lekin umumiy alpomish haqidagi tushunchalarni berishi mumkin. Uning vatani uchun jang qilishi va Barchinoy bilan bo'lgan muhabbati insonda hissiyotlarni junbushga keltiradi. Top 10 taligimizdagi deyarli barcha multfilmlarni yaratilganiga 10 yildan oshgan. Hozirgi Bek va Lola multfilmi esa 2024-yil premyera qilinishni boshladi. Lola ismli qizaloq ukasi Bekmirza bilan birga yashaydi. Ular har kuni turli narsalarni o'rganishadi. Bu multfilm qismlari umumiy syujetga ega emas. Shuning uchun uni musical deyish to'g'riroq bo'lardi menimcha. Bek va Lolaning qismlari shu nomli YouTube kanaliga joylab boriladi. 2 yil oldin Toshkentga borganimda Bek va Lolani yaratgan studiyaga ekskursiyaga kirgandim. Agar studiya nomini topib olsam, Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Kanal havolasi ham video ostida bo'ladi. Maylimi? Maylimi, men barcha orzular ushaladigan go'zal diyor Susanbilga qochib ketsam. Bekorlanyapsan la'nat bloger. Nafaqat insonlar, balki hayvonlar ham ba'zida hamma narsani tashlab uzoqlarga ketib qolishni xohlaydi. Kunlardan bir kun qahramonlarimiz aynan shunga qaror qilishadi. Xo'roz, eshak, buqa, sichqonlar va asalarilar birgalikda uzoq-uzoqlardagi Susanbil o'lkani qidirib ketishadi. Bu o'lkada doim quyosh porlaydi, zilol suvlar oqadi va doim yemish mo'l bo'ladi. Juda ham ajoyib reklama. Qahramonlarimiz Susanbilni topishadi. Bir qancha vaqt rohat-farog'atda yashashadi. Qachonki ularga bo'rilar hujum qilmagunicha. Shu daqiqalarda barcha qahramonlar to'planishadi va hujumga
Umuman olganda Susanbil degan joy mavjud emas. Shunchaki ijodkorlar bu multfilm orqali har qanday insonning orzusidagi jannat makon o'lkani yaratishga harakat qilishgan. Biroq asosiy ma'no shundaki, jannat makon o'lka mavjud emas. Inson qayerda o'zini yaqin insonlari bilan xotirjam his qilsa, o'sha yer u uchun Susanbil. Lekin baribir yurtimizda animatsion film yo'nalishiga juda ham kam e'tibor beriladi. Juda kam multfilm yaratiladi. O'sha yaratilgan multfilmlar ham yoki qisqa metrajli bo'ladi, yoki 6 yoshdan kichiklar uchun bo'ladi. Nimaga? Alpomish haqida to'liq metrajli, sarguzasht va fantasy janrida ajoyib multfilm qilsa bo'ladi. Bu gapni faqat men emas, ko'plab blogerlar aytgan bo'lsa kerak. To'g'ri, bunday multfilmlar grafikasi uchun katta mablag' kerak, lekin men sizga ikkita kanalni ko'rsataman. Birinchi kanalda umuman gapirmaydigan tayoqchali odamlar haqida multfilm yaratiladi. Kanal obunachilar soni 90 milliondan ortiq. Ikkinchi kanalni esa oldin ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Skibidi Toilet. Bu multfilmni bitta yoki ikkita animator yaratadi xolos. Chunki tomoshabinlarga milliard dollarlik grafikadan ko'ra qiziqarli syujet muhimroq. Men super muxlisman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib ketishni unutmang. Men sizlarni yaxshi ko'raman.